Mana do'stlar, Muzaffar somsachi blogerimiz kelibdi, Akmal bilan haydagani. Xudo xolasa, haydasangiz, hozir shuni eshittirib 100 dollar beraman sizga. Именно sizga. Agar borku, haydaganga 100 dollar emas, men lekin 100 ming beraman. 100 dollar pul yo'q, sal yaqinroq kel. Mana ketib qolyapsan, ayni. Давай, qani, ha. O'tirib olish. Tojikistonlik tojik do'stimiz kelganda menga shuni proyektini tashlab ketgan chizmalarini, men narsalarimni подарка qilib ketgan. Man shundan esdalik bo'lib qoldi, yasaganman mana. O'zim haydayman lekin. Mayli, bir 3 metr haydang, 3 metr. Mana shu yerdan 3 metr yuring, 100 dollar beraman hozir. Ya. Qo'yib yuboring, Akmalni qo'yib yuboring. Mana shuni haydaganga 100 ming so'm beraman o'zim mana. Deylik. Man bo'yim yetmaydi yo bunga. Yozinglar, olib boraman. Aytgan joylaring. Men Qani, давай, Akmal bitta ko'rsinchi qani. To'xta, man minib olay. Oyog'i yetmayapti. Yetmayapti. Tormozni bosing, tormozni. Tormoz ham bor mana. Ha, bo'ldi, bildim. Muzik sal itarib yubor meni og'ayni. Bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Bizim, короче, mana. Bo'lmas ekan baribir. Qiyin ekan. Dunyoga, короче. Lekin Gaz, gaz, gaz. Sirkchilarga emas. Aytib qo'yay, sirkchilarga emas. Sirdaryoda kimdir haydasa 100 ming so'm pul beraman mashina. Mana.